Men sizga hozir Oriflame'dan olgan mahsulotlarimni reklama qilaman. Mana keyin ochyapman. Judayam Oriflame narsalarimiz sifatli va original hisoblanadi. Mana birinchi o'rin nakladnoy doim bo'ladi. Nakladnoyimizda hamma mahsulotlar haqida ma'lumot berib o'tilgan. Menda hozir shampun o'g'il bolalar uchun va tungi krem. Bu quyoshdan saqlovchi krem, bu podarkaga kelgan 100 so'mga. Katalog обязательный. Har doim katalog qo'shib jo'natadi kompaniya. Endi ikkinchi korobkamni ochib ko'rsataman. Doim podarkasi bilan keladi dastavka urganingizdan keyin 100 gacha. Ikkinchisini ochyapman. Mana shunaqa jarayon yoqadi. Uygacha keladi. 3 kun ichida uygacha dastavkani yetib keladi va katta oyliklarga chiqish imkoniga ega bo'lamiz. Hozir jamoamda kamida 5 kishi bo'ldi. Mana katalog. Mana bu atir. Buni egasiga beraman. 650 minglik atir. Juda ajoyib. O'tkir hidli ikkita. Ularni egalariga beraman. Yana shampun dastavkasi tekin bo'lgan mahsulot hisoblanadi. Nakladnoy. Va bu ham menga 40 ming so'mga keldi. O'zini narxi 120 ming so'm bo'ladi. O'zini narxi.